Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilarimiz. Bugun mana Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Chapayev Guliston mafiga Dilnoz opamiz xonadonlariga pardilgani keldik. Pardalarimiz yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Fikr mulohazalaringni kommentariyada kutib qolaman. Yana bitta mehmonxonasining pardasini ilib bo'ldik. Eshiklari ichkariga ochilgani sababli eshigiga parda bo'lmadi. Andijon viloyati tumanlaridan zakazlar olamiz. Opisaniyada, kommentariyada nomerlar qoldiramiz.